Xo'p, man sizlarga bir xona, ikki xona дом ni o'rniga, o'sha puliga Nazarbekdan to'rt xonali uchastka topib qo'ydim. Ko'rib turibsizlar, компактный такой, 1,4 sotixga tushgan uchastkamiz bo'ladi. Kirganda shunaqa shuni o'zini компактный hovlisi kutib oladi. Chap qo'limizda o'zini bitta oshxonasi, ko'rib turibsizlar, компактный такой кухня lari bilan. Bu yoqda esa keldi ketdi uchun санузел i, умывальник lari hammasi qo'yib qo'yilgan. Bu yoqda bitta как топчанный zona, ko'rib turibsizlar, chiroyli shinam qilib qurilgan. Bu yoqda esa bitta как zalimiz, mini zal. И bu yoqdan kirganda yana bitta как ayvon, холл deymiz. И bu yoqda bitta o'zini санузел i, bu yoqda как bitta спальный, и bu yoqda как bitta yana детский siga ega. Xo'p, bu uyimiz стартовый egalari 55 ming dollar deyishyapti. Sunnatiga ozgina o'tib beramiz deyishyapti. Kimda kimga shunaqa компактный chiroyli hovli kerak bo'lsa, yaqinlarga jo'natib qo'yamiz. Manfaatli bo'ladigan umiddamiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yib, layk, подписка bosish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.